Uyim to'rida turgan ihromim ko'rib, labbayka deb yana kiygim kelyapti. Madinaga borganda jo'sh urgan yurak, ana minora ko'k gumbaz degim kelyapti. Peshvoz chiqqan kabi ashoblar ruhi, Rasululloh tomon yurgim kelyapti. Ravzai muborakka qo'yib boshimni, hujrai saodatni ko'rgim kelyapti. Ravzai muborak va mihrob orasi, jannat bog'idan bir sado kelyapti. Shu joyda boshimni sajdaga qo'yib, shafoat ya Rasululloh degim kelyapti. Ul zot va ashoblar hoki bo'lgan jam, u ulug' joyda Fatima, Oysha onam ham ahli jannat kelur kunda dam-badam. Jannatul boqida bo'lgim kelyapti. Rasululloh yonlarida yurganlar har on, yonma-yondir qabri, hatto ruhi ham. Ashoblarni ulug'i qattiq qo'li ham, Hazrati Umarga salom degim kelyapti. 70 shahid ashoblar hoki bo'lgan jam, hanuz qoni savmaylat yegan tanda, yoturlar sher yurak Amir Hamza. Uhud tog'ida duo qilgim kelyapti. Rasululloh tuyalari cho'kdi ajib hol, shu joyga masjid qurdilar darhol. Ilk bor azon aytdi Hazrati Bilol, Masjidul Qubboda bo'lgim kelyapti. Masjidki faqat unda 2 mihrob bor, namoz o'qir Rasululloh Aqsoga qarab. Bir so'z bilan Ka'baga o'girding ya Rab, Masjidul Qiblagohda bo'lgim kelyapti. Madinaga to'yib to'ymay uzmay ko'zimni, Makkai mukarramaga burib yuzimni. Zulhulayfa maqomida poklab o'zimni, Makkani ihromda ko'rgim kelyapti. Chorlar o'ziga xuddi Masjidul Harom, Baytullohni ko'rgach ruh olur arom. Al-Misoqda Robbim dedi, alastu bi robbikum, Hajarul Aswadni o'pgim kelyapti. Safa Marva tog'i uzra qilib sayini, tavba deb Allohga qaytgim kelyapti. Hojar onamiz tashna bo'lganin eslab, obi Zamzamdan to'yib ichkim kelyapti. Odam ato duolari bo'lgan mustajob, momo havola topishgan bu muborak joy. Barchasi ijobatdir dildan kibor, Arofatda dildan duo qilgim kelyapti. Baytullohda qilib tavof vido, ibodatim benuqson qabul et Xudo. O'girmay yuzimni Baytulloh aro, yana qaytguncha alvido degim kelyapti. Uyim to'rida turgan ihromim ko'rib, labbayka deb yana kiygim kelyapti. Madinaga borganda jo'sh urgan yurak, ana minora ko'k gumbaz degim kelyapti.